Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Bobur keling. Gazeta o'qiyapsizmi? Albatta. Nima, siz o'qimaysizmi? Bizda aytsam, yaqin orada gazeta o'qiganim. Bizda bolaligimizdan uyimizda har doim gazetalar bo'lgan va hozirgacha ham shu an'anadan saqlanadi. Erta tongda, yoki bo'lmasam kechda gazeta o'qiladi uyimizda. Mana men ham an'anaga sodiq qolib. Bugungi gazetada qanday yangiliklar bor ekan? Nimalar? Bu oddiy gazeta emas. Bu Yoshlar ovozi gazetasi. Bunda O'zbekiston yoshlariga oid bo'layotgan nafaqat siyosiy, balki ijtimoiy sohadagi yangiliklar, bundan tashqari iqtidorli tengdoshlarimiz, iste'dodli tengdoshlarimiz hayoti va ijodi haqida. Undan tashqari talabalarimizga kerak bo'ladigan ma'lumotlar haftada 2 marotaba, ya'ni chorshanba, shanba kuni chop etiladi. iste'dodli yoshlar haqida yoziladi, deyapsiz-ku. Bu tabiiyki, albatta men haqimda ham yozilishi kerak. Balki keyingi sonlarda o'qirmiz. Albatta, qaysi kunlar chiqadi dedingiz? Chorshanba va shanba kunlari. Shanba va shanba kunlari. Albatta biz hammani mana shunday gazeta o'qishga chorlab qolamiz. Bugundan boshlab ana endi chorshanba va shanba kunlari o'zim ham sotib olaman va o'zim tez orada men ham chiqaman mana shu yerda, bilasiz. Bo'ldi. Iste'dodli yoshlar chiqadigan bo'lsa, albatta yurtimizda iste'dodli yoshlar juda ko'p. Siz nega salomlashmadingiz bugun? Shunga qarab turibman, Bobur gaplarni tugatsalar, men ham salomlashardim deb. Assalomu alaykum azizlar, salomatmisiz? Tong xayrli bo'lsin barchangizga. Sizni orziqib kutib, mana bugun shanba tongida dam olish tongi bo'lishiga qaramasdan didor ko'rishdik. Albatta biz yuqoridagi qo'shiqni maza qilib, qo'shiq emas, musiqani maza qilib tinglayotgan edik. Ovoz rejissyorimizga rahmat aytamiz va yaxshi kun foniga qaytdik mana hozir. Shunday ekan azizlar, kuningiz yaxshi o'tsin. Boshlangan xayrli kuningiz ajoyib yangiliklarga, kutilmagan chiroyli hodisalarga boy bo'lishini chin dildan tilab qolamiz. Yaqinlaringiz bag'rida bo'ling, zero bugun bayram. Qanday bayram? Bugun xalqaro bayram. Xalqaro do'stlar kuni. Bugun bizning bayramimiz azizlar. Siz va bizning barchamizning yor birodarlarimiz, do'stlarimiz bor. Demoqchiman. Bizning bayramimiz barchamizga tegishli bo'lgan bayram. Bu faqatgina yo'lbarslarga, faqatgina kimlargadir emas. Ha, odatda bizda xalqaro yo'lbarslar kuni, delfin, o'tgan hafta delfinlar kunida, bugun hammamiz bayram. Barchamizga tegishli bayram. Bugun mana shu bayram arafasida ammajonlar oyligini ham tugatsak bo'lar, ha? Ha, bugun mana nihoyat oylikni yakunlaymiz azizlar. Shu oylik davomida shu bir atigi bir 4 ta 5 ta xabar ammajonlarga ataldi-yu. Boshqa kunlarda ham ammajon va xolajonlarga juda ko'p ismlar keldi. Bugun ham ko'ramiz. Bugun oxirgi imkoniyat oylik doirasidagi. Shunday azizlar. Bugun aytib o'tilgandek, asosiy urg'uni e'tiborni biz do'stlar uchun atalgan tabriklarga beramiz. Eh, ana dostum, dostum. Do'stlarimiz bor bo'lsin. Mana yosh xonandalarimizdan, to'g'risini aytsam, shu qo'shiqlardan boshqasini bilmas ekanman. Lekin hit bo'lgan qo'shiq. Endi bir chaqmoqmasam bilasiz, ertalabdan kimdir chaqishim kerak Nilufar. Bugun siz ozgina nima deydi, biroz tobingiz yo'qki, o'shanga sizni ayayapman. Shunday. Ayniqsa mana hozir assistentimiz Bekzod sizdan juda ham xavotir olyapti, tepada turib. Nilufarni mazasi yo'q, bugun ehtiyot bo'ling deb mana hozir sizni topshirdilar, mayli. Nilufarga balo ham urmaydi. Va nihoyat bir kun avvalab asrar ekan, siz hech bo'lmasa mayli. Rahmat sizga. Aytib qo'ydim-da. Lekin bu haqiqat emas, demoqchimisiz, amalda ko'ramiz hali. Xullas. Biz xabarlarga o'tsak va xabarlardan oldin, ha. Xabarga o'tishdan oldin xabarni qayerga yo'llashni aytdim. O'sha xabarlarga o'tishdan oldin biz manzillarni eslataylik demoqchi edim. Sabr bilan so'zlarimni tinglasangiz. O'tgan safar siz ham kesib tashladingiz-ku so'zlarimni. Yarmidan chopib tashladingiz. Endi shunaqa gaplar. Manzillar o'sha ekranlaringizda. Chunki endi sal o'zgarish bor. Bundan oldingi kunlarda ham aytib o'tildi azizlar, endi yoshlar chiziqchi TV'ga kirmaysiz. Shunchaki salom, yoshlar botga kirasiz, to'g'rimi? Va siz birinchi bo'lib ko'radigan ismingiz, ya'ni bu Yoshlar TV kanaliga obuna bo'lishingiz haqidagi eslatma. Siz ya'ni obuna bo'lish, podpisatsiya tugmasini bosganingizdan keyingina sizga salom yo'llashga, SMS yo'llashga imkoniyat yaratiladi. Aks holda esa siz yoza olmaysiz SMS'laringizni. Shuning uchun to'g'ridan-to'g'ri mana shu botimizga quyida ko'rsatilgan manzilga kirasiz va xabar yo'llaysiz azizlar. Faqatgina mana shu manzillarga kiring, boshqasiga emas, chunki bizda ommalashayotgan bir fake akkauntlar ham topildi. Shunday ekan, ularni ko'rib qolsangiz, spam
spam belgisi tugmasi bor, shuni bosib yuborasiz. Biz esa faqatgina mana shu manzillarda bo'lamiz. Xullas bugungi bayramga qaytsak bugun do'stlar kuni dedik va to'liq aytmadik. Xalqlar do'stligi kuni bugun. Bilasizmi shuni? Men boydan beri qarab turibman, siz shu to'g'rilab aytarmikansiz? Birlashgan millatlar tashkiloti tomonidan e'lon qilingan xalqaro bayram, ya'ni millatlar aro xalqlar do'stligi kuni bugun. Mana shunday katta bayramni nishonlayapti. 135 millatdan ortiq vakillarni qamrab olgan, o'zida jamlagan O'zbekistonda ham bugun katta bayram. Va bu borada bugun dasturimiz davomida ham siz uchun kutilmagan surprizlar bor. Ya'ni kim? Studiyada faqat o'zimiz emas. Mehmonlar bilan. Qo'ng'iroq ham bor. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshisizlar? Alaykum assalom. O'zingizchi? Yaxshi, rahmat. Katta yaxshilikdan. Ovozi tanish. Tanish. Ismingiz? Muqriddin, O'zbekistondan. Ana, nega yaxshimisiz? Bormisiz? Yaxshi, rahmat. O'zbekistondan yaxshimi, kayfiyatingiz yaxshimi? Rahmat. Hammasi a'lo. Kimni tabriklamoqchisiz? Marhamat. Salomlar bor. Salomlarim avvalo oila a'zolaringizga, tomonga. Umr yo'ldoshim eshitib, Sabina xonimga salom, qolaversa do'stlarim. Muhsin Fahriyorga alangali salom. Charchashmasin ishlar bilan, ishlarga har doim omad yor bo'lsin. Sizlarga alohida salom. Yaxshi kayfiyat bilan ketam, charchamanglar. Rahmat, salomat bo'ling, sog' bo'ling siz ham. Va albattaki biz ayni soniyalarda bugungi bayram bilan mavzuni davom ettirar ekanmiz. Ajoyib bir rolik bor bizda. Xalqlar do'stligiga bag'ishlangan chiroyli tarzda biz hozir buni taqdim etsak-da, undan keyin biz xabarlarni o'qishni boshlaymiz. Marhamat. Azizlar, yo'q, biz xabarlarni o'qiymiz, keling. Ha, lavhani oxiriga olib qo'yaylik, mehmon kelishdan oldin ko'rsataylik, shunda qiziqroq bo'ladi. Yo'q, hozir qo'yamiz. Mayli, hozir bo'lsa hozir. Men Aisha boshqirt millatidanman. Mening otim Bibijan, men Qoraqalpoq qizimman. Men Anara, qirg'iz qizimman. Men Aliya, Azerbayjon qiziyam. Меня зовут Кирилл, я русский. Meni ismim Rustam, men uyg'urman. Men Mohinur, o'zbekman. Juda ta'sirli va juda bir mahobatli rolikni tomosha qildik va mana shunday totuvlikda, ahillikda yashayotgan xalqimizdan aylanay, to'g'rimi? Albatta. Va har kunimiz xalqlar do'stligi bayrami bo'laversin, nima deysiz, to'g'rimi? Aslida ham shunday. Aslida ham shunday. Shunday ekan, biz do'stlar nomiga kelgan asmoslarni boshlasak. Assalomu alaykum, barchaga xayrli tong deyman. Sherobod tumani agrosanoat texnikumi yoshlar ittifoqi bosh koordinator bo'lganingiz bilan tabriklayman. Xudoy qo'lib Davronjon aka. Biz bugun bejizga chiqmagan ekanmiz yoshlar gazetalari bilan, yoshlar ittifoqi gazetalari bilan. Sherobod tumani agrosanoat texnikumi talabasi, 2-kurs bosqich talabasi, kadastr guruh sardori hamda Sherobod tumani agrosanoat texnikumi 1-kurslar bo'yicha yoshlar ittifoqi bosh koordinatori Asrorov Begzoddan kelgan tabrik do'stlariga.
Assalomu alaykum butun O'zbekiston xalqiga, boshlovchilarga alangali salomlar. Men Samarqand viloyati Ishtixon tumani Zarband mahalla fuqarolar yig'inidan mahkam va sevinch bo'laman. Ko'rsatuvlaringizga faqat omad. Dadajon, ayajon, sizlarni yaxshi ko'raman. Farzandingiz baxtiga sog' salomat bo'ling deya. Mana Sevinchxon, mahkam va Sevinchxon o'z xabarlarini yollabdilar. Barcha qashqadaryoliklarga alangali salom. Yaxshi kunga omadin Muhammaddan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum. Xayrli tong. Sizga ham tong xayrli bo'lsin. Rahmat sizga. Qayerdan qo'ng'iroq qilyapsiz bizga? Samarqand viloyati Narpay tumanidan. Xo'p. Jasurbek. Jasurbek aka, eshitganimizdan, tanishganimizdan xursandmiz. Marhamat, bugun do'stlarga tabrik yoki tilaklar. Salomlar. Salomlarim butun O'zbekiston xalqiga, do'stlarimga, ota-onamga. Opalarim Marg'ub opa, Marhob opa, singillarim Muhayyo, Gulhayyo, Dilfuzalar, jiyanlarim Najmiddin, Quvonchbek, Jahongirlarga salom. Farzandlarim Behruzbek, Jasmina, Humoyonjonlarga salom. Bor bo'ling, sal ular ham salomatlik bo'lsin. Sog' salomat bo'lishsin. Rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Bizda esa xabarlar davom etadi. Assalomu alaykum, yaxshi kun ijodkorlar. Ertaga jiyanim Dalerni tug'ilgan kuni. Shu sababli men uni tabriklayman. Ota-onang orzu qilgandek aqlli, o'qimishli inson bo'lib, umring uzoq bo'lsin. Hozir Daler sizni ko'rib turibdi, iltimos, bitta chiroyli qilib tabriklab qo'ying. Va albatta ammasi va oila a'zolari nomidan Hilol opa xabarni yollabdilar. Mana ammajonlarimiz kim yaqindir? Ammalar haqida kelib qoldi. Kim yaqindir bu dunyoda ammadan? Eng azizdir, sevimlidir hammadan. Ana. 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 Yasha. Va hozir mana shu Dalerni tabriklamadik. Ammalar haqida shu. Marhamat, marhamat. Daler, mana ammajoningiz sizni tabriklayapti, butun oila a'zolaringiz tabriklayapti, bizni tomosha qilayotgan ekansiz, biz ham tabriklab qolamiz. Va albatta baxt, omad, sog'lik tilaymiz. Xabarlarimizni keti uzilmayapti. Shunday ekan, tezroq ularni o'qishimiz kerak. Egalarga qo'shimiz kerak. Qani, boshlang. Assalomu alaykum, hammaga xayrli tong. To'lqin akajonim tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. Dadajonim, Allamurod onajonim, To'lg'anoy opachalarim, Gulzoda, Urozgul, ukam Navruz, Sanjar, kelinoyim Dilafruz, farzandi Farzona. Sizga uzoq umr tilaymiz. Sirdaryo viloyati Guliston, Sayxunobod tumani Guliston mahallasidan Omonov Navruz yozibdilar. Mana bitta har bir oila a'zolarini alohida yozib, tanishtirib, mana hech kim eslardan chiqmabdi. Qoyil, biz ham tabriklab qolamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Erta tongdan hammaga yaxshi kayfiyat tilayman. Bugun akam Davudbekni tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. Urgitdan Yamronbek. Assalomu alaykum. 30-iyul do'stlar kuni bilan hammani tabriklayman. Azima, Namangan viloyati Chortoq tumanidan bizga xabarlarni yollabdilar. Assalomu alaykum, efirga omad. Jiyanlarim Zulfiyo, Zulayho, Dilnura, Muhammad Aziz, Shukrona, Parizoda va ukam Usmonaliga salqingina musqaymoqli salom. Hurmat ila Samarqand viloyat Ishtixon tumani, albattaki Shayx Islom qishlog'idan Umarali bizga xabarlarni yo'llabdilar. Muzqaymoqli salomlar uchun rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, tanishib olamiz. Yaxshimisizlar? Jarjanamizdan Buqoradanmi? Qorakildan Farg'ona aldingiz. Bor bo'ling. Kimni tabriklamoqchisiz? Salomlaringiz. Salomlarim avvalambor sizlarga, sizlar butun bir jamoalarga alohida salomim Suhrob akaga. Suhrob aka esida chiqmay qoldilar-chi aka. Nima demay qoldik? Suhrob aka. Nima Suhrob aka? Suhrob aka ko'rinmay qoldilar. Voy Suhrob har kun efirda-ku. Suhrob aka. Ertalab efirda deyman. Endi 24 soat chiqmaydi-ku. Kechaman kechqurun soat 12 da qo'ysam ham eslayim bo'layotgan ekan Suhrob akani. Men qachon yoshlarni qo'ysam Suhrob akani ko'raman. Nega siz ko'rmayapsiz? Ya, hayr nima ishda bo'laman? Soat 5 da, unda chiqayotgan ekanlar, mana ishda bo'laman. Mana har kuni millionda, har kuni chiqadi. Yaxshi kunda seshanba kuni chiqadi. Seshanba kuni chiqadi. S-line'ni ko'rsangiz bo'ladi. Sog'inch bekatida ham chiqadi. Yana qayerda chiqardi suhbat?
Jolly efirlarimiz bor. Bu hafta 7 avgustgacha, ya'ni Toshkentda bo'lib o'tayotgan Toshkent Food Festivalida. Adashmasam, har kuni bizga yangiliklarni u yerdan uzatib turadilar ham. Xullas, Suhrob aka haqida to'liq ma'lumotlarni berishga ulgurdik va siz salom va tabriklaringizni ham bildiring. Salomlar, bilmasam bilaman. Ona jonimga salom yollaymiz. Keyin butun bir meni tanigan kimdakim, tanigalarga salom yollayman. Ayolimga, keyin Muhammad Ali oğlumca, Farzahan kızımca, hamalarca salam yollayman. Ona canım bir tek olup tuttular ki, bir telerden bir seri istek bulalım, ona hakkında bizim o şey yapıyoruz, gözlü şey yapıyoruz. O zaman sen de seri istedim. Xo'p bo'ladi, rahmat. Boburdan Alloh haqqini sherishdamiz. Rahmat, salomat bo'lingiz, xayrli o'tsin. Suhrobek Xayrevni fan klubini ochib qo'ysak bo'larkan. U balki bordir o'zi. Balki bordir, ha, balki bordir. Yoki qo'shilib olganmisiz, balki bordir deb. Meni bugun negadir Ha. Hayajondaman. Siz har doim hayajondasiz. Chunki hali nonushta qilmadim. Keling, nonushtada siqini nonlarni qaymoqqa botirib yeyishni yaxshi ko'raman-da o'zi odatda, lekin qaymoq yo'q. Samarqand nonni qaymoq bilan yesa qanday ketarkin? Hamma nonni sariyog' bilan, qaymoq bilan yesa yaxshi ketadi, men o'ylashim bo'yicha. Menga ayniqsa o'sha issiq non bo'lsa, u qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar, issiq bo'lsa qaymoqqa botirib yesangiz zo'r keladi, yoki sariyoqqa. Qahva ham bo'lishi kerak. Lekin uning zarari haqida ham unutmaslik kerak. Qaynoq nonni. Siz har doim shu zarar haqida. Va bir zumdada hozir issiqqina nonni pishirish jarayonlarini birgalikda tomosha qilamiz. Biz esa xabarlarni o'qishimiz kerak. O'qing. Salom barchaga, O'zbekiston ahliga hamda yaxshi kun ko'rsatuvining ijodkorlariga. Men bugungi kun bilan barchani qutlayman. Yaxshi kun barchaga, yaxshi kayfiyat taqdim etsin deya Chiroqchidan Dildora. Assalomu alaykum hammaga, xayrli kun. Men Ishtixon tumani Zarband mahallasidan Hamdam va Dilnora. Bu yil talabalik ilohim barchaga nasib etsin. Shu qatorda o'zimga ham barchaga omad, ilohim talaba bo'lsin debdilar. Dilnoraxon, bu albatta o'z qo'lingizda. O'qing, o'qing va yana o'qing. Lekin shunday bo'lsa ham yaxshi niyat talaba bo'lish barchamizga nasib etsin azizlar. Yo'q, shunchaki niyat bilan ish bitmaydi-da. Men haqiqat tomonlama yuzlanmoqchiman ularga. O'z qo'lingizda. Qanchayin ko'p harakat qilsangiz, o'qisangiz shunchalik sizda imkoniyat katta bo'ladi, to'g'rimi? To'g'ri. Bundan boshqa variant yo'q. Shunchaki. Lekin men masalan faqat niyat qilib o'tiribman, hozir magistraturaga kirib ketay deb. Siz dangasa ekansiz-da qo'yib qo'ygan. Balki, balki. Chunki bizda imtihonlar yo'q, bu yil bilasiz. Magistraturaga topshirishda imtihonlar tizimi butunlay olib tashlandi, ya'ni boshqa tartibda qabul qilinyapti hujjatlar. Shunaqa. Zora, bilimlaringiz oshib ketsa magistraturaga kiring. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tong xayrli bo'lsin. Assalomu alaykum. Qayerlardan qo'ng'iroq qilyapsiz? Men Qashqadaryodan bilmayman. Ismingiz? Gulmira. Gulmira opa, marhamat. Tilaklar, tabriklar, salomlar bo'lsa. Rahmat. Energiya berasizmi? Nima dedilar, eshitmay qoldim. Men ham eshitmadim. Qaytarib yuborasizmi? Aloqa sifati yaxshi emas sizda. Alo. Eshityapmiz, ayting endi. Hammalaringiz charchamasdan, qadr ostida, yaxshi energiya
Rahmat, kadro ortidagilarga ham salom yolladilar. Kadro ortidagilar ham sizga murojaat qilyaptilar, ya'ni kim televizordan uzoqlashib qo'ng'iroq qiling bizga, aloqa sifati yaxshi joydan qo'ng'iroq qiling imkon qadar va o'zingiz ham mehr bilan gapiring. Ha, qo'ng'iroq uchun baribir rahmat. Qo'ng'iroq bizda tekinligini ham eslatib o'tamiz. Bemalol, bexijolat qo'ng'iroq qilavering. Juda ham tekin. Ya'ni, aha. Juda ham tekin, bo'ldimi? Men tugatdingiz gapingizni deb o'ylayapman. Yo'q, masalan, biz bir-birimizga qo'ng'iroq qilib, ko'pchilik shunaqa tushunarkanda, ya'ni kim o'sha o'zaro qo'ng'iroq bor, oddiy narx. O'sha narxda baholanadi deb o'ylarishar-kanda, lekin u narx ham yo'q. G'irt ekan. Qo'y. Tushuntirib bera oldimmi ichimdagi gapni? Doimgidek chiqdi, lekin mayli. Qiynalib bo'lsa ham. Assalomu alaykum aziz O'zbekiston ahliga. Sizlarga alangali salom va Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanidagi Oq Oltin qishlog'iga ham salom. Meni kim yaxshi ko'rsa, men ham ularni sevaman. Oq Oltin qishlog'idan Sanjar. Bilasizmi Nilufar, hozir men mana shu studiyamizni bu tomoniga qarab ko'zim quvnayapti, yashnayapti. Men ham bunday qirin tashlab qo'yapman. Juda bir boshqacha manzara bor-da hozir studiyamizda. Buni hozir sahnaga biz chorlaymiz. Lekin hozir men o'zi xajolanib qoldim ularni ko'rib, to'g'risi. Bugun bizni mehmonimiz, mana mehmonlarimiz. Ya'ni kim bugun Zamira Jiyambayeva boshchiligidagi Qizjibek raqs guruhi. Qizlarim, kelinglar, men chiroyli qizlarim, masal qizlarim. Ana qizlarimiz, men chiqib ketsam ham mayli. Yo'q, biz ozgina surilamiz. Nilufar sizni oldingizga o'tadi. Keling, keling. Hayajonlanib qolar ekanmiz, qarang. Asosan siz hayajonlanasiz. Ha, men shuncha go'zal qizlarni ko'rib, tepaga chiqib ketmaysizmi? Ha, bo'yingiz baland. Telefoningiz ham qolib ketdi. Telefonim qolib ketdi. Endi shunaqa go'zal qizlarni ko'rib hayajonlanmay bo'lamiz, Amir aka. Bayram muborak bo'lsin. Bugun xalqlar do'stligi kuni. Rahmat. Taklifimizga yo'q demasdan kelganingiz uchun biz xursandmiz. Rahmat. Kayfiyatlar qanaqa? Kayfiyatimiz juda ham yaxshi. Sababi bugun O'zbekistonda istiqomat qiladigan har xil millat vakillarining bayrami, xalqlar do'stligi bayrami, bilasizmi? O'zbekistonda tug'ilib katta bo'lganligim, o'zim millatim qozo bo'lganim bilan shu yerda tug'ilganim o'zi katta baxt deb sababi O'zbek xalqining umuman olganda bizani davlatimiz bag'ri keng. Azaldan bir yaxshi gap bor. Toshkent nan shahri deydi-da, lekin Toshkent do'stlik shahri deb ham qo'shib qo'ysak bo'ladi, sababi bizani millatlarimizga hamma tomonlama yaratilgan imkoniyatlar juda ham zo'r. Shuni asosida men o'zim millatim qozo bo'lgani bilan Qizjibek raqs ansamblini tashkillashtirganman. 17 yil bo'ldi o'zim O'zbekiston kanalida ishlaganimdan tashqari shu raqs ansambli, chunki bizaga prezidentimiz umuman mamlakatimiz rahbariyati tomonidan imkoniyatlar yaratgan, shu imkoniyatlardan to'g'ri foydalanib o'zim milliyligimizni, urf-odatimizni yo'qotmagan tarzda mana shunaqa milliy raqs ansamblimiz bor. Bilasizmi, yana bu Qizjibek raqsida nafaqat qozoq milliy raqsi, o'zbek xalqining surxoncha, xorazmcha, qoraqalpoqcha har xil raqslari bor. Kostyumlari ham juda ham zo'r. Bizga faqat qozoqcha deganiga qozoqcha olib keldik-da. Albatta, biz bugun bilganimizda shu har bir raqs bo'lganida biz bugungi kunimizni aynan sizlarga bag'ishlab yuborgan bo'lar edik, lekin men hozirgi mana shu liboslaringizga qarab turib bir ko'zlarim yashnayapti, to'g'risi boya mana hozir gapirib turib ham faqat sizlarga qarab gapirdim. Efirda ham ko'rgan bo'lsangiz. Endi bu qizlarimiz haqida mana gapirsangiz, 17 yil bo'pti. Men o'ylashim bo'yicha 17 yil davomida ko'plab bu paytda 17 yil. Ha, yo'q. Bular aytmoqchi. Siz necha yoshdasiz, Bobur? Yo, men kattaman. Men o'zi 17 yosh deb o'yladim sizni. Men o'zi qalbim har doim o'sha 17-18 yoshda bo'ladi. Endi unga bir 5-6 yil bo'lib qolgan, lekin va aynan bu yil davomida, buncha yil davomida sizni qo'lingizdan juda ko'plab shogirdlar chiqqan, tabiiy. Albatta. Keling, shu haqida gaplashsak. Shogirdlarim juda ham ko'p chiqqan, sababi 17 yil kichkina sana emas, katta sana. Vaqt shuni hozir shogirdlarim juda ham ko'p. Biri Dubayda, biri Qozog'istonda, biri Astonada, bittasi Turkiyada turmush qurib, bolali chaqali bo'lib ketishgan, qardi yozishib turadi. Voy, shunaqa O'zbekistonni sog'indik, shunaqa raqslarni sog'indik. O'zi aslida men yoshligimda, bolaligimda O'zbek raqsiga qiziqib, juda ham bir raqqosa bo'lishni xohlardim. Bilasizmi, O'zbek san'ati, O'zbek raqsi boshqacha.
odam kayfiyatını ko'tarib. Xohlagan o'zbekdan qizidan so'rab ko'ring, raqsga qiziqaman dedi. Chunki bizani raqsimiz o'zbek xalqining raqsi. Qaysi joyga bormang, nimalari, движениелари, harakatlari boshqacha-da, mimika, plastikasi boshqacha. O'zim baletmeyster xoreograf bo'lmagan bilan shu yuragimda armon bo'lib qolgandi. Shuning uchun keyin barib armon vulkan bo'lib yorlar ekan. Otam ruxsat bermagan bilan o'zim turmushga chiqib oilali bo'lgandan keyin sekin xo'jayimga aytdim mashg'ulot chunki raqs tura olmayman. Xoreografiyani tugatmaganim bilan meni fantaziyam juda ham kuchli edi. Hammasini o'zim qilaman. Masalan, o'zbek raqsi Mukarrama Turg'unbayeva, Tamara Xanom, yana keyingi Mamura Ergashevalarningchi raqslarini yoshligimdan ko'z oldimda ko'rib qotta bo'lganman. Shuning uchun mana akam Chexiyada yashaydi, Pragaga borganda O'zbekistondan Toshkentdan o'zbekning milliy raqslaridan milliy liboslari, do'ppilari, o'sha faqat shularni olib keling dedi-da menga. O'sha olib borganman, bilasizmi, Berlinga, Chexiyaga o'zbek xalqining milliy liboslarini olib borganman, do'ppilarini u kiyib ko'rsatdi, xurlandi, maqtanardi. Aslida aytmoqchi bo'lganim, bizani milliyligimiz, urf-odatimiz shu davomi hech qachon yo'qolmasin. Rivojlanib har doim mana xalqlar do'stligi bayrami kuni aytmoqchi bo'lganim, biz juda ham baxtli insonmiz. Juda ham O'zbekistonda yashaydigan har xil millat vakillari juda ham baxtli, sababi bizga shunaqa imkoniyatlar yaratib qo'yganki, qozoq tilida maktabimiz bor, qozoq tilida gazetamiz, qozoq tilida radiomiz bor. Nafaqat qozoqlarga, boshqa millatlarga ham. Shuning uchun biz har doim qaysi davlat, chet davlatlarda ko'p bo'laman, qayerga borsam, men g'ururlanib aytaman. Menga so'raydi-da, "O'zbekmisiz?" dedi. "Yo'q, men qozoqman." Qozoq bo'lsa O'zbekistonda, O'zbekistonda qanaqa qilib qozoqlarni atmosferasi qanaqa dedi-da. Juda ham yaxshi, men o'zim qozoqlar yuzasidan chiqib ketadi go'xda. Chunki bag'ringiz keng sizni. Shuning uchun men juda ham bugun bayramda xursandman. Yaxshi kun ko'rsatuvni har doim ko'raman. Bugun biz uchun bir baxt yana bayramdan tashqari. Sabab sizlar bizdan taklif qildilar. Shu taklifga binoan kelib, qizlarim xursand, kechasi bilan uxlamagan yaxshi kunda chiqamiz debdi. Bobur akamizni ko'ramiz, chiroyli qizni ko'ramiz deb. Rahmat. Biz ham sizlarni ko'rib, haqiqatda men ko'zimni o'zarmasdan qarab turibman kostyumlarga. Juda-juda ajoyib kostyumlar. Bilinib turibdi, did bilan qilingani, uzoq muddat sarflangani. Lekin vulqon otiladi desku, vulqoningiz yomon otilgan ekan. Bilasizmi, buni Savkele dedi. Ha, shunga bir to'xtalib o'tsangiz. Savkele boshidagi pat uki dedi. Ukinishi, bilasizmi, ukini sava dedi rus tilida. Sabani nimasidan olinadi? Savkeleni turmushga chiqadigan qizlar kiyishadi-da. Ushab-ushab ko'ryapti. Demak, uni oilaviy ahvolidan ham darak beradi, ya'ni turmushga chiqqan, chiqmagan, yoshiga qarab. O'sha turmushga chiqayotgan qiz Savkela bilan uzatadi onasi. Onasi Savkela bilan uzatadi. Mana Boburjon uylansa, xudo xolasi kelin agar qozoq qizlarni oldida uya nima qilishni bilmay qoldi-yu, qayerda turishni ham bilmay qoldi. Turmushga chiqqanlar yo'qmi? Yo'q, turmushga chiqmagan hammasi bo'ydoq. Hammasi bo'ydoq. Kamolaxon, Aliyaxon. Qadiraxon, Nilufarxon. Adashimiz ham bor ekan. Qarang, endi shu qizlardan ham biroz-biroz suhbat eshitaylik. Men bitta o'zimga bir Aliya xoreografiyani bos. Nechinchi kursda o'qiysiz? 3-NH. 3-bosqichda qanday yaxshi. Mana 3-chi kursda o'qirganlar, chunki ularda mikrofon yo'q, eshitilmaydi hozir gapirganlar. Mikrofon sizda bor. Shunday ekan, qizlarimiz kerak o'zlarini iste'dodlarini raqs orqali bizga namoyon qilishadi hozir. Xo'p, xo'p. Siz esa bitta bizga qozoq tilida bayramona tabrik qilib bering. Bugun xalqaro millatlar xalqlar do'stligi kuni bilan. Rahmat. Qimmatli telekorrmendir, ardaqta g'ayindar, barchangizni bugungi xalqlar do'stligi merkesimen shin yurakdan qutlayman. Xalqlar arasındagi dostluk, qarım-qatnas, egemendi elimizdin tuu biyik jel berip, her qaşan mertebemiz biyik bolsun, toyumuz kutlu bolsun, ornımız tör bolsun, birligimiz mıktı bolsun, her qaşan mertebemiz biyik bolsun, dastarxanımız aşık bolup, her qaşan oynap külüp, Özbekistan Respublikasının örkendeu joluna özümüzdin ülesimizdi qosıp, osı Özbek Qazaq xalqının dostluğı mängi bolsun. Bayram mübarek olsun.
Ajoyib raqs. Qizlarimizga tashakkurlarimizni izhor etamiz. Qizjibek raqs ansambli aynan Zamira opamiz, ya'ni kim Zamira Jiyanbayeva boshchiligidagi mana shunday chiroyli raqs ansambliga biz rahmatlarimizni aytamiz. Bilasizmi, ularni men hali yana alohida chaqirishim kerak, chunki hozir Zamira opa o'zlarini ijodlarini yanada menga alohida ko'rsatdilar kadr ortida. Juda qiziqib qoldim va biz keyingi dasturlarimizda albatta ularni yana taklif qilamiz. İlk soniyalardanoq, musiqaning ilk soniyalaridanoq menda ajoyib bir holat bo'ldi. İçimga chiqirdi. Musiqa qoyil qoldim, haqiqatda maza qildim. Va bugun e'tibor qaratgan bo'lsangiz, bunday chiroyli raqs yaxshi kun ko'rsatuvi tarixida ilk marotaba bo'lmoqda. Shunday ekan, barcha siz aziz muxlislarimiz uchun va ayniqson bizni bilasiz, bizni nafaqat O'zbekiston ahli, balki qo'shni mamlakatlar, butun dunyo mamlakatlaridan kuzatishadi. Bu azizlarimiz sizlar uchun qo'ldan kelgancha qilgan bir ozgina kamtarona bir sovg'amiz bo'ldi. Albatta biz qizlarga yana bir bora rahmat aytamiz. Ular hozir bizni Instagram uchun videoga olishmoqda kadr ortida. Charchamanglar, yaxshi yetib olinglar. Albatta biz yoshlar TV'ni ham belgilab qo'yishingizni iltimos qilamiz. Ha, biz ko'rib o'z sahifalarimizga esa uni yuklaymiz keyin. Keling, SMS'larni. Keling bugun. SMS'lar ham bor. Juda ko'p ular. Xabarlar juda ko'payib ketdi-da. Juda ko'p. Lekin bizda hozir yana ma'lumotlar ham ko'p. Hali kitobim qo'limda turibdi. Haqiqatda. Bugun keling, mana shu hozir biz bugungi kunga to'xtaladigan bo'lsak, bugun kimning tug'ilgan kuni? Jan Renoning tug'ilgan kuni. Jan Renoning tug'ilgan kuni va Jaku deydi-yu, menga yoqqan obrazi, ya'ni kim? Sen xullas juda bachkanakroq kino menga o'xshagan. Sizni chim ham yoqadi-da Bobirga. Qolaversa yana bir jiddiy aktyor. Arnold Schwarzenegger tavallud topgan kun. Bugun azizlar mana shunday buyuk yulduzlar o'z tug'ilgan kunlarini nishonlashadi. Mashhur yulduz bugun tug'ilgan ekan va biz esa Arnold Schwarzenegger haqida ma'lumotga ega bo'lamiz. Marhamat. Bugungi fenomenimiz qahramoni Terminator obrazi bilan mashhur bo'lgan Arnold Schwarzenegger. Aktyor 1947-yil 30-iyulda Avstriyaning Tal shahrida tug'ilgan. Uning kinodagi ilk roli 1970-yilda yaratilgan Nyu-Yorkdagi Gerkules filmidagi Gerkules roli edi. Uni ushbu filmdan so'ng Arnold Strong, ya'ni o'zbekcha qilib aytganda Arnold Polvon deb atashgan. Arnold aktyorlikdan tashqari siyosatchi, prodyuser, rejissyorlik faoliyati bilan ham shug'ullanadi. Gollivud yulduzi 2003-yildan 2011-yilgacha 8 yil davomida Amerikaning aholisi jihatidan eng yirik shtati Kaliforniyani boshqardi. Schwarzenegger bodybuilding tarixidagi eng muhim shaxslardan biri hisoblanadi. U nafaqaga chiqqanidan keyin ham bodybuildingda taniqli shaxs bo'lib qoldi. Shuni ham aytib o'tish kerakki, qisman sport zallari va fitness jurnallariga egalik qilganligi, bundan tashqari ko'plab tanlovlar va mukofotlar namoyishini boshqarganligi uning ijtimoiy hayotda ancha faolligini anglatadi. Hech narsa tasodifan sodir bo'lmaydi. Biz tasodif deb ataydigan hamma narsaning o'z sababi bor. Bilyapsizmi endi? Anglayapsizmi? Men bu gaplarga 100% qo'shilaman. Tafakkur va fikrlash aynan bir narsa bo'lib, har ikkisi ham moddiyatdan ayridir. Bilasizmi shuni? Bilaman. Buni kim yozgan? Bu kimning so'zlari? Adashmasam Arastu bo'lsa kerak. Bilarkansiz-a Nilufar? Bilaman-da. To'xtang, hozir yana tisnab ko'raman. Menga yoqib qoldi bu amal. Bu safar bilmay qolishim mumkin. Mayli, mashhurroqdan olamiz mana. Qani? Hozir Nilufarni sinab ko'ramiz. Chunki mana bu hozir meni qo'limda zo'r kitob turibdi. Qaramay turing. Bu kitobning nomi 100 mumtoz faylasuf, zakovat durdonalari, taqdirlar, hikmatlar, aforizmlar keltirilgan va hozir mana. Botiniylikdan zohiriylikka o'tishga olib keluvchi hamma narsa ijoddir. Bu fikrlar adashmasam Rumiyga tegishli bo'lsa kerak. Topmadimmi? Yana taxminlar. Mana sizga variantlar aytaman. Ayting. A variant. Pifagor. Xo'p. B. Milis. Aflotuniy. Pifagor bo'lsa kerak. Yana adashdingiz. Eh, mayli, ayta qoling o'zingiz kim ekanligini. Aflotuniy. Aflotuniy. Tushunarli. Aynan miloddan avvalgi 428-347 yillarda yashab o'tgan. Xullas,
mana shu kitobni men tavsiya qilgan bo'lar edim. Ayniqsa yoshlar orasida ko'pincha bilasizmi bir narsa qidirib qolishadi. Instagramda surat qo'yayotganda uni tagiga bir aqlli so'zlarni yozishni xohlashadi, lekin men hech hali hanuz tushunib yeta olmayman o'sha surat bilan aqlli so'zlarni nima aloqasi bor. Ya'ni kim selfie turibdi va suratdagi holatni, kechinmalarni mana shu so'zlar yaxshi izohlasa kerak deb o'ylaysiz. Yo'q, surat bilmadim endi. O'sha masalan, jomi. Lekin bilasizmi, uni ham yaxshi tomoni bor. Ana shu qidirayotganda azizlar, nima qo'ysam ekan deb majbur bo'ladi va nimadir esda qoladi. Nimadir esda qoladi va siz uchun yaxshigina mana life hack. Endilikda mana shu kitobdan siz minglab suratlaringizni tagiga bu nafaqat suratlar uchun azizlar, bu kitobni biz sizga taqdim etishdan bu qo'shimchasiga, bonusiga aytayapman-da yoshlarga, lekin buni ichida bilasizmi qanchayini ma'lumotlar bor. Ya'niki faylasuflarni hayoti ham alohida keltirilgan, ya'ni kim o'zi hayot va ijod yo'li, undan keyin esa ularni o'sha hikmatli so'zlari, aforizmlari keltirilgan. Menga juda ham qiziqarli bu kitobni shaxsan menga sovg'a qilishgan. Yoshlar telekanali nomidan O'zbekiston tarixi telekanalidagi bir ko'rsatuvda ishtirok etganimda, g'olib bo'lganimda Yoshlar telekanali nomidan chiqib, o'shanda shu kitoblar guldastasini menga taqdim qilishgan. Ulardan birini hozir sizlarga taqdim qilyapman. Rejissorimiz esa shu paytlarda eshitmagan ekanman. Qaraya. Men aytmoqchi edim, eshitmagan ekanman Boburda shunday mahorat borligini Yoshlar kanali nomini himoya qilganligini. Men kitoblarni yutib kelganman. Xullas, eshitmagan ekanman. Eshitmagan ekanman. Malinalar miya faoliyati uchun juda ham foydali hisoblanadi. Asminoklarda aslida 6 qo'l va 2 oyoq bo'ladi. Baqlajonning tarkibida Mendeleyev jadvalidagi deyarli barcha elementlar bor. Shuning uchun ham u juda foydali. Instagram tarmog'iga hozirgacha 35 milliardga yaqin foto va videolar yuklatilgan. Shunaqa gaplar. Bizda esa xabarlar bilasizmi? Ko'payib ketdi. Ulardan imkon qadar biz o'qib berishga harakat qilamiz. Azizlar, bizdan xafa bo'lmaysiz. Bugun uchun uzr so'raymiz, chunki ko'ryapsiz mehmonlarimiz. Keling, uzr vaqtida ham biz SMS o'qiylik. Assalomu alaykum. Hammaga yangi kun muborak bo'lsin. Sizlarga yaxshi kayfiyat tilayman. Bugungi do'stlar kuni barchamizga muborak bo'lsin. Do'stlarimga salom yo'llayman. Ustozim Akram va Sanobarga ham alangalik salom. Buxorodan Ruxshona. Assalomu alaykum. Yaxshi kun ijodkorlari, ishlaringizga omad tilayman. Surxondaryo viloyati Oltinsoy tumani Marmin qishlog'iga ahliga salom yo'llayman deya umid. Butun O'zbekiston ahliga salom yo'llayman. Nurota tumani 11 sinf o'quvchilariga alohida salom. Navoiy viloyati Nurota tumanidan Shahzodbek yo'llabdilar. Assalomu alaykum. Abdug'ani, to'ylar muborak bo'lsin. Innova Networks kompaniyasi. Hammaga xayrli kun. Bugungi kunimiz yaxshi o'tsin. Yoshlar telekanaliga omad. Shohruz yubordilar bu xabarni. Assalomu alaykum. Men Jasurbekman. Butun o'zbekistonliklarga salom yo'llayman. Olmosliklarga alohida salom. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Tajamayapsizlarmi? Rahmat. O'zingizchi, tanishib olamiz. Men Samarqand viloyati Urgut tumanidan Dilnuraman. Dilnuraxon, siz boya xabar yo'llagandingiz-a, men topdim-a? Yo'q. Meni familiyam boshqa. Ana. Aha, Dilnuraxon. Ular shuncha qadash ekan. Yer yuzida bitta Dilnura emas ku, Nilfar. Nega bunaqa qilasiz? Ha. Lekin bular shanba kuni telefon qilgandim-ku. Ha, o'shadami? O'sha aytayapman-ku, o'sha siz Dilnurasiz deb. Ha. Kimni tabriklamoqchisiz? Bugun do'stlar kuni ekan. Barcha do'stlarimni, sinfdoshlarimni bugun kun bilan tabriklayman. Yangi kun barcha bachangga muborak bo'lsin. Eng yaqin do'stingiz kim? Ishlaydigan dadamning ishlariga omadlar tilayman. Aha. Uyda o'tirgan ayamga ham sog'lik, salomatlik tilayman. Yuzlarga kirib yursin. Vaqtingizga sog' bo'lsinlar. Bobur bir savol berdi sizga. Do'stlaringiz ko'pmi? Do'stlarim juda ko'p. Sinfdoshlarim hammasi meni do'stlarim. Eng yaqin do'stingiz kim? Eng yaqin do'stim Rohila degan bitta dugonam, eng yaqin do'stim. Yashang, bor bo'lsinlar.
Rahil Akhan'a ham salam yollaymiz. Bitta qo'shiq so'ramoqchiydim da, agar shu ishni qilmang iltimos Dilnurahon. Keyingi efirga qo'yib beramiz. Ayting, ayting. Janob Rasulni sinfdoshlarim qo'shig'ini so'ramoqchi. Bo'ldi, biz yozib oldik. Janob Rasulni sinfdoshlarim qo'shig'ini. Sinfdoshlarim degan qo'shiq bormi? Bor ekan. Demak, biz keyingi safar sizga qo'yib beramiz. Rahmat qo'ng'iroq uchun. Kun xayrli bo'lsin. Rahmat. Sinfdoshlar haqida qana qo'shiq bor edi? Hozir eslayman. Ungacha o'qib turay. Xo'p, xalqlar do'stligi kuni bilan tabriklayman. Navoiy viloyati Qiziltepa tumanidan Zafarbek yozib yubordilar. Asliddin, Baxmaldan Asliddin bugungi jismoniy madaniyatdan imtihondan hammaga omad deb turib, imtihonga kirayotgan ekanlar. Assalomu alaykum yangi kun ijodkorlari. Men do'stlarimga salom yo'llayman. Kelayotgan test sinovlarida tayyorgarlik ko'rayotgan abituriyentlarga va ruxsatnomasi chiqmayotganlarga sabr debdilar. Eh. Tilayman. Chiroqchidan Sanjar. Xayrli tong yoshlar. Ular ham shular qatorida, men ham shular qatorida, men o'zimga ham sabr deyaptilar. Sizga omad. Hammasi zo'r bo'ladi. Ijodkorlari, Yoshlar telekanali ijodkorlari, Samarqanddan Jasurbekman, salomlarim ota-onamga, do'stlarimga, shogirdim Safar Abir Abror. Lekin noto'g'ri biroz yozilgan ekan. Abror azamatlarga. Assalomu alaykum yangi kun ijodkorlari. Omad. Men Nilufar opani yaxshi ko'raman. Rahmat. Azizlar shu o'rinda aytib o'tay, iltimos, menga bir ijtimoiy tarmoqda SMS keldi, Bobur. Siz negativga qanday qaraysiz? Menmi? Juda yomon qarayman. Men qalbim parcha-parcha bo'lib ketdi. Ana shunda. Men negativ qabul qilib o'rganmagandim, lekin negativ bir SMS keldi. Nilufar opa, nega ko'p kulasiz deb so'rabdilar. Ya'ni biroz siz ko'p kulasiz. Biroz ha. Sizchalik zahar borligini bilmas kim ekan? Kim? Siz mendan so'rang, Nilufarni kuladimi? Qanday? Men aytay sizga. Dardimni so'ramang lekin. Hayotda yetarlicha jiddiy insonman, to'g'ri aytayapti Bobur. Biz erta tongdan sizni qarshingizga chiqishdan maqsad kayfiyatingizni ko'tarish, yaxshi onlarni sizga hadya etish. Garchi kasal bo'lamizmi? Mana hozir ham oyoqlarim shikastlangan bo'lsa ham sizga bildirmasdan. Dardini dasturxon qiladingiz Nilufar. Qayerdan ham aytmoqchi bo'lganim azizlar. İltimos, biz sizga qilayotgan harakatlarimizni to'g'ri tushuning. Bizga biz kulayotganimiz faqat siz uchun, chunki kulgu insonga hadiya qila oladigan eng arzon va eng yoqimli sovg'a. O'zingiz uchun ham kuling. Faqat biz uchun emas, o'zingiz uchun ham. Qani? Assalomu alaykum, yangi kun muborak. E'zoza qizimni kelayotgan tug'ilgan kunlari bilan tabriklayman. Jonim qizim baxtimizga sog' bo'lsinlar deya Toshkentdan Gulnora opamiz xabarlarni yo'llabdilar. Biz rahmat aytamiz. Gulnora opa, siz ham salomat bo'ling, sog' bo'ling, tabriklab qolamiz. Suhrobjon, sizga alohida salom. Umringizdan baraka toping. Hamma ishlaringizga omad yor bo'lsin, bolam, deb Toshkentdan Azim va ular adashganlar-a menimcha. Nega? Suhrobjon, sizga alohida ular meni nazar tutib Suhrob ismini yozganlar shekilli. Shunaqa tushundim. Bugun jiyanim Kumush bibini tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. Qizilchadan Xolboy va Malika Bonu. Assalomu alaykum. Men Samarqand viloyati Payariq tumani Kampir O'ldi qishlog'ida. Ajoyib nomlarimiz bor. Aytsam Samarqanddanman o'zim, lekin Kampir O'ldi qishlog'ini eshitmagan ekanman. Mana juda bir qiziq bir nomga ega. Kampir O'ldi. Kampir. Bo'ldi, to'xtalaverma. Bekor o'ldirishdi-da, mayli. Mana shunday qishloqlarimiz bor. Ko'z tegmasin bizning qishloqlarimizga. O'zim borsam mazza qilaman. Ko'pincha shu to'y xizmatlariga ham boraman-ku. Bir beg'ubor xalqimiz bor-da. Va hozir aynan o'sha Kampir O'ldi qishlog'ida yashovchi akam Ibrohim Mahmud Mavlon ukam Ozod va Usmonlarga salom. Opam, yangamlarga sog'lik tilayman deya Aziza jiyaningiz Azamat. Singlingiz Aziza, jiyaningiz Azamat yo'llayaptilar. Assalomu alaykum, hurmati cheksiz boshlovchilar, xalqlar do'stligi kuni bilan barcha qardosh O'zbekistondagilarni, xalqlarni yana bir bor o'zbek xalqi bilan birga ekanligingizdan mamnunmiz va bu munosabatlar doim barqaror bo'lishini istab qolamiz. Xatirchi tumanidan Behruz. Shu joyda taqarsanglar va biz plus minus sahifasiga o'tamiz. Marhamat. Bugun plus minus sahifasida piyoz haqida suhbatlashamiz. Foydalari:
Agarda sizning tomog'ingiz og'risa yoki yo'tal sizni bezovta qilsa, albatta piyoz tanovul qiling. Piyoz bo'g'imlarning yallig'lanishini kamaytirib, ovqat hazm qilishini yaxshilaydi. Uni iste'mol qilgan insonning ishtahasi karnay bo'ladi. Undan doimiy ravishda foydalanish esa yurak xuruji va qon quyilishini oldini oladi. Piyoz go'zallik va yoshlikni saqlashga, ajinlardan xalos bo'lishga ko'maklashadi. Gripp va shamollashni oldini oladi hamda infeksiyalarga qarshi kurashadi. Bundan tashqari immunitetni va asab tizimini mustahkamlashga ham yordam beradi. Shuningdek, siz piyoz sho'rva tanovul qilish orqali 1 hafta ichida 10 kg-gacha ortiqcha vazn yo'qotishingiz mumkin. Endi zararlari. U qon bosimini oshirib yuboradi. Bu mahsulot qonni suyultirish xususiyatiga egaligi tufayli shu kasallik bilan qiynaladigan va jigar kasali bor insonlarga kamroq iste'mol qilishni tavsiya qilamiz. Mana shunday plus minuslari bor. Bobur hatto ko'rmadilar ham, chunki Bobur telefonda SMS o'qish bilan band edilar. Men ijodiy SMS-larni o'qidim. Ha, ha, aytyapman-ku, tomoshabinlardan kelgan. SMS-larni o'qidim. Tomoshabinlardan kelgan SMS-larni o'qidim. Men nima dedim? Men bu piyoz haqidagi lavhani kecha ko'rib olganman, Nilufar. Xo'yr. Qani ayting-chi, nima minuslari bor piyozni? Uni ko'proq yeyvorsangiz, og'zingizdan badbo'y hid keladi. Har qanaqa vaziyatda yo'l topib chiqib ketadi bob. Xullas shunaqa. Assalomu alaykum. Yeyvering, sog'lig uchun foydali. Qo'yr. Assalomu alaykum. Tongingiz xayr, fayzli va barakatli bo'lsin. Oyimni tug'ilgan kunlari bilan tabriklayman. Oyimning ismlari Feruza. Ular bizning boshimizga sog'-salomat bo'lib yursinlar. Buxorodan Mirzabek, onajoningiz baxtingizga doim sog'-salomat bo'lsinlar. Sizning baxtingizni ko'rib yurish ularga ham nasib etsin. Hammaga assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi? Yo'q, charchamayapmiz. Ko'zim nuri, jonim qizim E'zozam, 2 yoshing muborak bo'lsin. Ota-onang, yaqinlaring ardog'ida bo'lib yur. Baxti butun soliha qizlardan bo'lgan. Hayotimiz mazmuni san qizalog'im. Seni hammamiz yaxshi ko'ramiz, deya oyijonlari Munisxon o'z xabarlarini yo'llabdilar. Mana shunday mehrga to'la xabar. Biz ham tabriklab qolamiz. Assalomu alaykum. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, tanishib olamiz. Navoiy viloyatidan tumanidan Shodiyor Toshpulatov bo'laman. Bor bo'ling. Kimni tabriklamoqchisiz yoki salomlaringiz? Bugun 30-chi yil do'stlar, meka vaqt do'stlarimni, sinfdoshlarimni tabriklayman. Va qolaversa ota-onamni, baxtimga sog' bo'lishdan, qolaversa yaqinlarim, sinfdoshlarim, eng yaqin do'stlarim, sunnat hamjarni tabriklayman. Yashang. Yaxshi kun kutayotganlarni ham ishlaring nomi vafodan tilab qolaman. Rahmat, salomat bo'ling, sog' bo'ling, siz ham charchamang. Rahmat. Yaxshi kun ijodkorlari. Assalomu alaykum. Hammaga xayrli kun. Abay Parkent Bostondan salom. Andijonliklarga alangali salom. Yoshlar telekanaliga omad yor bo'lsin. Do'stlarimga alohida salom. Yahyo Abdushukur, sizlarni yaxshi ko'raman deb Alibey xabarlarini yo'llabdilar. Men Tojikistondan, Panjikent shahrining Shingak qishlog'idan Shingakliklarga alangali salom yo'llayman. Deya Azizbek. Assalomu alaykum. Yaxshi kunning yaxshi sho'x ijodkorlari. Ana sho'x ta'rifi birinchi marta berilyapti bizga, sho'x. Doim quvnoq deyishar edi. Men Tojikistondan Parviz. Men bugun do'stlar kuni bilan hamma do'stlarimni tabriklayman. Sizlarni ishlaringizga omad. Bobur aka, men sizni xuddi akamdek yaxshi ko'raman va sizni akam deb hisoblayman, deya Parviz jon bizga xabarlar. Ana, ko'rdingiz, sizni aka va uka sifatida ko'radiganlar juda ko'p muxlislar. Qarang, Nilufar sizga hamma negativ yozar ekan, menga esa hamma mana shunday maqtovli so'zlarni. Yaxshi ham bitta dona kelgan ismini aytgan edim. Siz bittasini aytdingiz. Yomondi, qolgan hammasi yaxshi. Mayli. Men ushbu Ha, gapiring. Shedevrga o'taylik, mayli. Alohida gaplashib olamiz. Marhamat, shedevr. Qani? Yozning eng fayzli taomi. Taom emas, mevasi. Poliz mahsuloti. Tarvuz. Tarvuzga shunchalik. Karving san'ati deyiladi, bilasizmi, Bobur? Yo'q, tarvuz san'ati deyilsa yaxshi bo'ladi. Yo'q, buni xalqaro tilda karving san'ati deyiladi, ya'ni sabzavotlarga. Mana tarvuzni bezatishadi-yu. Gapirishingizga qo'ymayman, bir xil paytlar bilaman. Faqat bir xil paytlar. Ko'pincha. Shuni yeyisharmikan, keyin deyman-da. Yeyiladi, yeyiladi.
sanat asarına maşgulü bulunduğundan keyin onu şunday tor bolakka bo'lib yashadi. Boshqacha ketarmikin shunda tami? Ha. Tamam, doim gidey bo'lsa kerak, yana ham bilmadim. Hay, lekin bilasizmi, balki sanat asariga aylangandan keyin u yana ham mazaliroq bo'lishi mumkin. Nima demoqchi edingiz, bo'y chunki deb. Esimda chiqdi. Siz aybdorsiz. Tartalletkalar mı? Xullas gazaklar ekan bizda. Kecha borgan, xizmatga borgandi, shunaqa stol. Men istoriya emasmi bu? Somsalar ham bor. Endi hozir bugungi kunda urfga kirdi-da mana shunday. Bazimlarda furshet qilish. Lekin zo'r mana shu. Yeb-yeb qancha xohlasangiz shuncha yeysiz-da. O'ziga yoqqan. Uyalmasangiz bo'ldi, bez bo'lsangiz bo'ldi. Ko'pchangizga solasiz, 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 to'g'ri ko'tarib ketaverasiz. Har doim. Bo'shatib, keyin yana qaytadan bor. Qaytadan yeb kelaman-da, yana hali. Kamiga salafanjay ham olaman. Cho'ntagim. Qo'y, buni faqat bor. Bunisi hazil endi, bunisi hazil. Bunisi hazil. Bobur kechki tushlik, nima, kechki ovqatni o'ylab o'tiramanmi deydi-da, shunda ko'tarib ketib qoladi o'zi bilan. Ey, mavzuga aktual mavzu var bizde. Kechasi bilan efirda edingiz. Bu haqda ma'lumot bering. Ya'ni kim Food Fest Toshkent shahrida 10 kun davomida bo'lib o'tyapti. Mana kecha boshlandi. Kecha shu bitta savolim bor sizga. Kecha siz efirni to'g'ridan-to'g'ri uzatdingiz-ku. Bu yerdagi taomlar tekin? Taomlar tekin. Azizlar, kirish ham taomlar ham siz uchun tekin. Xohlagan kuningiz borib, aylanib, tomosha qilib 10 kun bo'ladi, 10 kun davom etadi. Maslahatimiz kechki salqinlab boring chunki kunduz kuni hali ham havo issiq. O'zingizni quyoshdan saqlang azizlar. Kechki esa borganda nafaqat taomlardan mazza qilib yeb kelishadi, balki konsert dasturlari hamda yulduzlar taqdim etadigan qiziqarli surprizlar va shoularga ham guvoh bo'lishadi. Men yaxshigina bir hisob kitob qilyapman-da hozir. Qo'ng'iroqdan keyin hisoblashaylik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salomatmisiz? O'zingizni tanishtirib olsangiz. Ha, men Toshkent viloyati Ohangaron tumani O'zar qishlog'idan Islom Aloddin. Aloddin aka, tanishganimizdan xursandmiz. Marhamat, tilaklar, tabriklar. Ha, ertaga kinoyim Sayyoraxonni tug'ilgan kunlari edi. Shu munosabat bilan tabriklamoqchi edim. Muborak bo'lsin. Yana bormi nimadir? Sog' bo'lsin. Akam Ibrohimni baxtiga. Yaqinda farzandli bo'ldi. Ana, qanday katta baxt. Muborak bo'lsin, umri bilan, rizqi bilan bergan bo'lsin. Tabriklamoq edik, unga oilaviy. Muborak bo'lsin. O'g'lim mehrida, ayolim jirida, onam. Umida qizim, tabriklayapti hammasi. Ana, butun oila a'zolari nomidan biz ham tabriklab qolamiz. Ana, farzandlarni ham ovozlari eshitilyapti bizga, Bobur, eshitdingizmi? Mana shunday oilangizga ko'z tegmasin, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Kuningiz xayrli o'tsin. Ayni soniyalarda esa biz davom etamiz. Ha, yuqorida. Aytaylik, 10 kun davom etadi-ku. 10 kun boradigan bo'lsam, o'rtacha o'sha kechki ovqat uchun 40 ming, 50 mingdan xarajat qiladigan bo'lsam, demak, 400 ming, 500 ming tejab qolgan bo'lar ekan. Yo'l kiradingizchi? Siz uyda ovqatlanasiz-ku axir. Siz uyda ovqatlanasizmi? Yo'q-da. Unda? Yaxshi hisob kitob qildingiz. Har doim gidingiz foydasini ko'rsatdi. Yo'lkira masalan Yoshlar telekanali bilan o'sha kutubxona asosiy Alisher Navoiy nomidagi kutubxonani orqa tomonda bo'lyapti. Ha. Piyoda o'tsa bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi. Keyin yana piyoda uyimgacha borsam hazm bo'ladi. Ana, ana. Bu maslahatlarni sizga berish kerak edi o'zi aslida Bobur, lekin o'zini o'yladi. Yo'q, endi mendan ilhom olib men aniq faktlarga asoslangan holda asoslab berdim-da. Mendan ilhom olib ushbu ishni amalda sinab ko'radiganlar topiladi. Topilganlar bo'lsa, keyingi shanbada menga ma'lumot bering. Bu qanchalik sizga foyda keltiradi? Taomlar mazali ekanmi deb so'rayman. Ha, keyin birga anu muhokama qilamiz taomlar. Menga mavzu ham topildi. Falonchi kunidagi falonchi ovqat bor edi-yu. U yoqdi deb. U yerda nafaqat ovqatlar, balki qahvalar, salqin ichimliklar. Ular ham tekinmi? Ular ham tekin. Muzqaymoqlar. Hamma-hammasi tekin. Yotib olsam bo'lar ekan borib. Keling, davom eta qolaylik. Namanganlik hammaga salom deya Ulug'bek tanismiz kelibdi. Surxondaryo viloyati
Bandixon tumanidagi qarindoshlarimga, sinfdoshlarimga salom deya VSF874 raqamli nomli foydalanuvchimizdan kelibdi. Qarang, bizda hozir endi takliflar bo'layapti. Qanday? Elmira chiqani xabarlarini qarang, 821 da bizga xabar yozibdilar. Hozir. Rus tilida yozilgan xabar. Top. Здравствуйте, можно наши дети выступят у вас на канале? Споют песню? Конечно, можно, мы будем ждать вас. Пожалуйста, позвоните нам и оставьте свои контактные данные. Мы вам перезвоним, и вы будете у нас на студии. Ана. Ана, вы... Qancha muammoingiz bo'lsa, Nilfarga ayting. Hal qilib beradi. Biz soniyalarda hal qilamiz. Ijodiy hamkorliklarga doimo tayyormiz azizlar. Siz ham agar o'zingizni, iste'dodingizni, qudaringizni ko'rsatmoqchi bo'lsangiz, mavzu so'zga to'g'ri kelsa, nimaga yo'q? Yuqoridagi mana Zamira opamiz va ularning qizlari hammaga ilhom berib yubordi. Ana. Va hozir endi yaxshi kun dasturida mana shunday iste'dodlar o'zini namoyon qilish istagida bo'ladi. Biz bugun boshlab berdik mana yangi kun, yaxshi kun. Endi bugun yangi kun. Yangi kunda biz yaxshi kun ko'rsatuvini ertalabdan boshladik. Shu sababli yaxshi kun tarixida yana bir marotaba aytaman, bugun chiroyli raqslar. Bugun men maqtanyapman o'zim bilan. Bugun bizning efirimizda bo'lgani uchun va shunday ekan hali bunday yangiliklar juda ko'p bo'ladi. Ayni soniyalarda esa keling, bo'ldi, xayrlashyapmiz. Ozgina ko'p gapiraman, bilaman. Rejissyorlarimizga ham yoqmaydi meni ko'p gapirishim. Xayrlasharkanmiz. Xayrlashim kelyapti-da. Sizlar bilan doimgidek o'tkazadigan 1,5 soatimiz negadir bugun juda ham tez o'tib ketdi. Har doim. Biz sizni sog'inib qolamiz. Keyingi hafta shanba kunida biz bilan ko'rishishni orzu qilib kuting, chunki biz kutamiz. Hafta davomida esa iltimos o'z sog'lig'ingizni avaylab asrang. Bu juda ham muhim. O'zlaringizni va oyoqlaringizni, qo'llaringizni asrang. Hozircha esa omon bo'ling. Xayr.